Organizmga tushgan bir qultum spirtli ichimlik inson ongini ham tanasini ham boshqaradi. U inson qiyofasida bo'ladi-yu, lekin qilayotgan ishini anglamaydi. Andijonda yuk mashinasini boshqarib ketayotgan haydovchi ham shu holatda bo'lgan. Oqibatda u yo'l chetida turgan mashinalarni urib yuborgan. Voqea joyidan muxbirimiz reportaj tayyorladi. Soniyalar yoki qisqa masofalar inson hayotini umuman butunlay o'zgartirib yuborishi ham mumkin. Andijon tumanida sodir bo'lgan avtohalokatda aynan ushbu o'rindiqda o'tirgan yigitni o'sha kichkinagina bir metr yoki yarim metrlik masofa hayotini saqlab qoldi. Aynan voqea ushbu joyda sodir bo'lgan. Siz mana shu voqeani bir guvoh sifatida voqeani qanday bo'lganini aytib bera olasizmi? Aka, mana shu yo'l chekasi turuvdi mana shu eshik tagida. Masalan, mashina keldi, menda endi bolalar ish qilishayotgandi. Mana shu yerda oshnam sunidan o'tiruvdi. Katta tezlikda kelib, kirib ketdi endi. Haydovchi mana shu o'zimiz mahalladagi aka, partdagi bitta bola qolib ketdi. Mana shu yerda mashinasini o'nglatayotgan bola. Mashinani olib ketdi, u bolani ham anchadan keyin nima qilgan. Mana shu Damas'chi bilan birga kelgan, Damas'chi keyin sherigim qani deb istagan, ashundan keyin topishgan u bolani. Andijon bog'ishamol yo'nalishida zil avtomashinasi harakatlanib kelyotib, boshqaruvni yo'qotib, haydovchi keyinchalik bilsin mast holatda bo'lyapti. Ustaxonaga kirib ketish natijasida ikkita mashina shikastlanyapti. Keyinchalik bilsak, ikki nafar fuqaro kasalxonada davolanayotganligi ma'lum bo'ldi. Surishtiruv yuzasidan tergov ishlari olib borilyapti. Haydovchilardan shuni iltimos qilamiz, yo'llarda hushyor bo'lib, spirtli ichimlik iste'mol qilmasdan avtomashinani yo'l qoidasiga amal qilgan holatda boshqarishlarini iltimos qilamiz. Holat bo'yicha hodisa joyi tergov tezkor guruh tomonidan ko'zdan kechirilib, yo'l transport hodisasi oqibatida tan jarohati olgan fuqarolarga nisbatan sud tibbiy ekspertizasi, bundan tashqari avtomashinalarga yetkazilgan moddiy zararlarni aniqlash maqsadida sudga oid baholash hamda sudga oid trasologik ekspertizalari tayinlangan.